Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun qurilish ekologiyasi fanidan tuproqlarni muhofaza qilish mavzusini o'tamiz. Bugungi mavzumiz litosferani muhofaza qilish. Litosfera deganda biz nimani tushunamiz? Demak, bugungi mavzumizning rejasi tuproqning inson hayotidagi o'rni. Tuproqda o'zini tozalash jarayoni. Uchinchi rejamiz fan texnika taraqqiyotining tuproqqa ta'siri va to'rtinchi rejamiz atmosfera havosi orqali tuproqlarning ifloslanishi. Endi biz bugungi darsimizda demak litosferani nima ekanligini bilib olishimiz kerak. Demak, litos tosh, sfera shar, qobiq degan ma'noni bildiradi. Litosfera deganda yerning 30-80 kilometr qalinlikdagi qattiq qobig'i tushuniladi. Endi mana shu litosferada eng asosiy o'rinni egallovchi qatlamni bu tuproq qoplami hisoblanadi. Jamiyat rivojlanadigan asos yer postida mikroorganizmlar 3-5 kilometr chuqurlikkacha uchraydi. Yer usti va yer osti hozirda faol o'zlashtirilgan. Hozirda litosferada yer osti qazilmalari 10 kilometr chuqurlikkacha bo'lgan chuqurliklarda olinishi mumkin. 21-asrga kelib insoniyat litosferaga mislsiz ta'sir ko'rsatmoqda. Hamda mana shu tuproqning eng yuqori qatlamlari, demak litosferaning yuqori qatlami, ya'ni tuproq qoplamida juda katta o'zgarishlarga sabab bo'lmoqda. Endi biz tuproq deganda nimani tushunamiz? Demak, tuproq deganda unumdorlik xususiyatiga ega bo'lgan yer yuzasining ustki g'ovur qatlamiga biz tuproq deymiz. Tuproqlarning tabiatdagi va jamiyat hayotidagi roli beqiyosdir. Tuproq biosferadagi modda almashinuvi hamda moddalarning aylanma harakatida juda katta rol o'ynaydi. Tuproq organizmlar hayoti uchun hayot muhiti hisoblanib, oziqa manbai ham hisoblanadi. Moddalarning kichik biologik va katta geologik aylanma harakatida juda katta rol o'ynaydi. Tuproq qoplami yerning mustaqil qobig'i bo'lib, biosferaning energiya balansida muhim rol o'ynaydi. Tuproqni tuzilishini, tarkibini o'rgangan tuproqshunos olim Dokuchayev tomonidan tuproqqa shunday ta'rif berilgan. Tuproqlarni yerning ustki qobig'ini hosil qiluvchi alohida tabiiy jismlar deb ta'riflaydi. Dokuchayev butun umrini demak o'sha tuproqlarni o'rganishga bag'ishlangan ekan. Demak, u tuproqning paydo bo'lishida uni hosil qiluvchi ona jins va kompleks faktorlarning qatnashishini isbot qilib berdi. Ya'ni tuproq hosil bo'lishini va o'simlik hamda hayvonot dunyosining bu jarayonda aktiv qatnashishi, iqlimning rolini, joyning relyefi va yoshini, namlikning ahamiyatini hamda mana shu faktorlarning o'zaro bir-biriga ta'sirini ko'rsatib, tuproqning paydo bo'lishini isbotlab berdi. Demak, tuproqning paydo bo'lishida bir qancha faktorlarni, demak iqlim faktorlari deganda biz yorug'lik, namlik, harorat, bularni biz iqlim faktorlariga kiritamiz. Demak, bularning har biri tuproqning paydo bo'lishida juda katta ahamiyatga ega. Yana bundan tashqari joyning relyefi va yoshi ham muhim o'rin tutadi. Namlik ham tuproqning paydo bo'lishi va shakllanishida alohida o'rin tutadi. Demak, bu faktorlar o'zaro bir-biri bilan uzviy ravishda bog'liq bo'lib, tuproqning paydo bo'lishida muhim o'rin tutuvchi asosiy faktorlardan hisoblanadi. Tuproq juda katta laboratoriya deb olish mumkin tuproqni va bu laboratoriyada doimo to'xtovsiz murakkab kimyoviy, biologik hamda fotokimyoviy jarayonlar sodir bo'lib turadi. Williamsning fikricha, tuproq juda murakkab mineral va organik moddalar aralashmasi bo'lib, unda hech qachon biror muhit tinchlik holatida bo'lmaydi.
ular doimo bir-biri bilan bog'lanib, demak, bir-biri bilan o'zaro ta'sirlashib turadi va doimiy ravishda harakatda bo'lib turadi. Tuproqda o'z-o'zini tozalash jarayonining bo'lishi bu asosiy faktorlardan biri hisoblanadi. Tuproqning tarkibida juda ko'p jonivorlar mavjud bo'lib, ular orasida eng muhimi mikroorganizmlar hisoblanadi. Tuproq yuzasida mikroorganizmlar quyoshning ultrabinafsha nurlari ta'sirida qurilsa, tuproqning 5-10 sm chuqurligida ular ko'payib, taraqqiy etadi va quyosh nurlaridan saqlanadilar. Tuproq mikroblarni ovqat, namlik va havo bilan ta'minlab turuvchi asosiy faktorlardan biri hisoblanadi. Mikroorganizmlardan tashqari, tuproqda bir hujayrali sodda jonivorlar, mog'orlar, chuvalchanglar, bakteriyalar, viruslar, kana va pashshalar, hasharotlarning tuxumlari va ulardan chiqqan qurtlar va hokazolar yashaydi. Tuproqdagi mana shu mikroorganizmlar, umuman olganda barcha tirik jonivorlar, demak, tuproqlarni o'z-o'zini tozalash jarayonida ishtirok etib, ular tuproqlarning ekologik holatini yaxshilab, tuproq unumdorligini oshirishga sabab bo'ladi. Endi mana shu jonivorlarning mavjudligi tuproqqa tushgan organik moddalarni parchalanish jarayonini faollashtirib, tuproqni chiqindilardan tozalanishiga yordam beradi. Tuproqdagi mikroorganizmlarning juda ko'pchiligi saprofitlar bo'ladi. Shuningdek, ichak kasalliklarini tarqatadigan mikroblarni ham kuzatish mumkin. Tuproq orqali virus kasalliklari, yuqumli sariq kasalliklar ham kelib chiqishi mumkin. Demak, tuproqlarda yashaydigan barcha organizmlar juda ham turli tuman. Ularni ba'zi birlari parazit holda bo'ladigan bo'lsa, saprofit holda yashovchi turlari ham mavjud. Endi saprofitlar deganda biz nimalarni tushunamiz? Demak, tuproqdagi mikroorganizmlarning ayrim turlari bo'lib, demak, ular saprofit holda hayot kechiradi, ya'ni tayyor oziq sifatida tuproqdagi mikroorganizm chirilgan chirindilarni bilan oziqlanuvchi organizmlar bo'lib, demak, tabiatda juda katta ahamiyatga ega. Fan va texnika taraqqiyotining tuproqqa ta'siri hozirgi kunda ancha sezilarli holatda bo'lib qolmoqda. Chunki mana shuning natijasida tuproqlarning tarkibidagi turli xil zaharli moddalarning saqlanib qolishi va ularni tuproqlarning ekologik holatini izdan chiqarib yuborishiga sabab bo'lmoqda. Tuproqlarni zaharli moddalar bilan kuchli ifloslanishiga asosiy sabab bu sanoat korxonalaridan chiqadigan qattiq va suyuq chiqindilar hisoblanadi. Sanoat korxonalaridan turli zararli moddalarni, masalan, rangli metallurgiya sanoatida rangli metall tuzlari, mashinasozlik korxonalaridan chiqadigan turli xil birikmalar, masalan, olaylik ulardan berilli birikmalari, margumush va boshqa turli xil kimyoviy birikmalar, plastmassa ishlab chiqarish korxonalaridan chiqadigan benzin, efir, fenol kabi bir qancha moddalar, azot sanoatidan turli xil moddalarning birikmalarning chiqishi, sellyuloza ishlab chiqarish jarayonida ham demak, fenol, metil spirti kabi bir qancha birikmalarni tuproqqa ta'siri ko'rsatiladi. Endi tuproqni ifloslantiruvchi, kasallik qo'zg'atuvchi mikrofloralarni shartli ravishda 3 ta gruppaga bo'lishimiz mumkin. Birinchisi, demak, odamlardan ajratiladigan va boshqa shaxslarga tuproq yoki oziq-ovqatlar orqali o'tadigan biologik omil. Bu gruppaga ichak bakteriyalar, bir hujayralilar ni kiritishimiz mumkin. Hayvon chiqindilari bilan ifloslangan tuproq orqali odamdan biologik agentlarning o'tishi. Patogen holdagi, demak, turli xil organizmlar, mikroorganizmlar, botulizm va boshqa turli xil tuproqlarni tarkibini ifloslovchi mikroorganizmlar hisoblanadi.
Sanoat korxonalarining chiqindilarida atmosfera havosi orqali tuproqqa tushadigan zaharli moddalar ham mavjud. Rangli metallurgiya korxonalari atrofdagi yer, rux, malumush, qora metallurgiya chiqindilarida esa rux, margumush, fenol, oltin gugurt va boshqa birikmalarni atmosferadan bulg'anishiga sabab bo'lmoqda. Hozirgi kunda dunyo miqyosida sanoat korxonalari, ayniqsa rivojlangan davlatlarda demak kimyoviy birikmalarning miqdorining oshib borayotganligi kuzatilmoqda. Bular esa demak vaqt o'tishi bilan atmosfera havosi orqali tuproqlarga tushishi natijasida demak tuproqlarning ekologik holatini buzilishiga sabab bo'ladi. Tuproq qoplami yerning mustaqil qobig'i bo'lib, biosferaning energiya balansida muhim rol o'ynaydi. Tuproqlar tog' jinslaridan fizik, geografik muhit bilan organizmlarning ta'siri ostida paydo bo'lgan. Tuproqning asosiy xususiyati o'simliklar organik moddalar hosil qilishi, ya'ni uning unumdorligini ta'minlash uchun sharoit yaratishdan iborat hisoblanadi. Tuproqlarni tashqi muhitini bir-biri bilan bog'liq, tashqi muhit bilan bog'liqlik jarayonini ham kuzatadigan bo'lsak, demak organizmlar doimiy ravishda hayoti mana shu tuproq bilan bog'liq. Endi odam va hayvonlarning salomatligi tuproqlarni holatiga ham uzviy ravishda bog'liq bo'ladi. Demak, tuproqning tarkibida zaharli birikmalarning miqdori, mikroorganizmlarning miqdori qanchalik ko'p bo'ladigan bo'lsa, demak ularni inson hamda hayvon organizmiga salbiy ta'siri shunchalik kuchli bo'ladi. Endi tuproqlarning bir qancha turlari mavjud. Demak, ularni biz tundra, gelli, torfli botqoq, kulrang tuproq, qumli kulrang tuproqlarga ajratishimiz mumkin. Ularning har qaysida demak kimyoviy tuzilishi bo'yicha ularni bir-biridan farqlash mumkin bo'ladi. Shu bilan bugungi darsimiz tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.